Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar, xush vaqt bo'linglar, hamisha hamma vaqt bo'linglar, turinglar, to'kilmanglar. Qatoringlardan kam bo'lmanglar, xonadoningizda bemahal g'ulum, g'am ko'rmanglar. Neki xonadon yurtimiz obod bo'lsin, xalqimiz boy badavlat bo'lsin. Elni shod, yurtni obod qilayotganlarga hurmat, rahmat bo'lsin. Xalqimizni to'y tomoshasi ko'p bo'lsin, san'atkorlarimizga xizmat, izzat bo'lsin. Zerikmadinglarmi aziz yurtdoshlar? Aynan sizlardan boringlarga shukr. Biz 9 martdan beri men shaxsan men shu sirk propiskasiga o'tganman. Uyga borsam kechasi kelinizdan gap eshityapman. Ay o'ynatganmisiz, ayig'i hidi kelyapti deydi. Ot minganmisiz, ot hidi kelyapti deydi. Lekin eng keraklisi sizdan mushki anbarni hidi kelyapti deydi. Sabab bizning xalqimizni o'ziga yarashiqli hidi bor. Bizning xalqimizni hidi faiz. Bizdan xalqimizdan barakani hidi keladi. Ilohim sog' bo'linglar. Joninglar sog' bo'lsin. Kelayotgan Navruz olam muborak bo'lsin. Ming rahmat. 2 kundan beri yoppasiga deb reklama qiluvdim, o'tgan ham kiryapti, ketgan ham. Uni ustiga chipta ham juda qimmat emas, ha? Nech pul? 1000 so'mga shuncha san'atkor xizmat qilyapti, qarang. Bu san'atkorlarni dunyoga olishi bo'lmaydi. Joning sog' bo'lgur. Aylanib ketay, gulday ochilib yurgin. Sog' bo'linglar. Yana siz xalq uyalmasdan 1000 so'm deysiz-u. San'atkorlar haqida nima gaplarni tarqatmaysizlar? Falonchisi o'libdi, pistonchisi qamalibdi. Tug'omiy o'lganimiz. Voy, men haqimda gap tarqatdi-ya. Samarqandga borsam bir odam xat ko'tarib chiqibdi. Xotiningizni o'ldiribsiz, shu gap rostmi deb yozib qo'y. Qani endi rost bo'lsa? Deb o'ylamang, xomtama ham bo'lmang. Ayollarimizni boriga shukr, joni sog' bo'lsin ilohim. Ayollarimiz bor ekan, bu hayotimiz xuddi ko'klamdek fayzlik, barokotlik. 2002 yil yurtboshimiz omon bo'lsinlar. Qanaqa yil deb atadilar? Qariyalarni qadrlash yili. Mana qariyalarimiz kelib o'tiribdi. Qarang, hech qariyaga o'xshamaydi bular. Bular hech qariya emas. Bular kamida 7-8 kelin tushirib, hammasini ag'darib, o'shanda ham sog'-salomat yuraveradi bular. Bizni o'zbek xotin-qizlari qarimaydi. Otaxon, okaxonu erkaklari ham sog'-salomat bo'lib yuraveradi. Sizlarga mani niyatim, ayollar, aziz opa-singillar, do'mboq bo'lib yuravering. Ozg'in xotindan Xudo asrasin. Qiltiriq labi yupqasa xotinlar, shakadan Xudo asrasin. Eri yaxshi boqqan xotin semiradi. Do'mbillab yuravering aynan sizlardan. Qandoq yaxshi bizni baxtimizga otaxon onaxonlarimiz bo'lsa, endi o'tib ketgan bo'lsalar Alloh rahmat qilsin. Joylari jannatda bo'lsin. Tiriklari bizni baxtimizga omon bo'lsin. Otaxonlarimiz o'g'il nevarani yaxshi ko'radi, danagidan mag'zi shirin deb. Onaxonlarimiz qiz nevarani yaxshi ko'radi. Otaxonlarimiz o'g'il nevarani ko'rsa, yopishaveradi. Bilbilingdan, bilbilingdan. Lost my bear, lost my. Bear, lost my bear, lost my. O'g'il nevara ham katta bir ish qoil qilganday yarim soat kovlashtirib turib. Otaxonam olib. Voy. Ha-ha-chu. Biroq o'tkiray buni nazvoyi. Mani nazarimda buva yoki buvi bo'lgan o'zbek otaxon onaxonlarida
o'g'il nevarani nosvoyini hidilamagani yo'q. Yo gapim yolg'onmi? Ana. Mana bu yerdagilarni hammasi taksikaman ekan. Taksikaman degani hidlab kayf qiladiganlar. İlahım ilahım, denegiden mağzı şirin, oğulliyem kızıyam farzandını koruyulik. Bülbülinden dese ata hanımızı kız nevaraları korup kalın. Yaz geldi, kız geldi, kış yetip geldi, borala, yağar apakar. Ayt menge ne çoğ, kaşın çımarıldı. Mende yok, onda ise bulbulçası var. Mende bulbul yok, mende bulbul yok. Dese ata hanımız oğut yaptılar, erkeleşkere. Yeklama kızım, yeklama. Huda ahlasın, men uzun seni dua kılamam. Katta bo'lganingda sanda ko'p bo'ladi bulbul. Qushlaring ko'p bo'ladi demoqchilar. Oshiqlaring ko'p bo'ladi demoqchilar. Suvchilaring ko'p bo'ladi demoqchilar. Ilohim ko'p bo'lsin suvchilari ham, qushlari ham, qiz bola nima? Bittasiga tegib ketaverish kerakmi? Uyiga suvchi kelsin. Yursin mana bu yigitlar alakani itiday ergashib orqasidan. Tallab, tazesige emez, tazesige uçuresin ilahım. Canı sağ olsun bizi atahan, anahallarımızı. 2002 yıl kariyelerini kadirleş yiliyken, 2001 yıl kanaka yiliydi. Ana ve bala yili, aynen iyi. Anası yem sağ olsun, balası yem aman olsun. Bir tamaşada 2001 yıl kanaka yiliydi. Dışan bir aldı Katar'da oturgan adam. Resva yiliydi, resva. Juda doğru. 2001 yılda dünyada terörizmge karşı uruş başlandı. Ko'p noxushliklar bo'ldi, lekin bizni yurtimizga ko'z tegmasin. To'y tomosha, tinchlik, xotirjamlik, tinch yurtda to'y tomosha ko'p bo'ladi. San'atkorlar ko'pligini qarang. Ashulachini ko'pligini aytmaysizmi? Kuchuni ko'targan bir tepsangiz, qaysi ashulani aytib bering deb turib hozir. Uning ustiga mana bu yoshlarimiz ishqvoz bo'lgan san'atkorlarini qarang. Allam balo san'atkorlar. Qaysi san'atkorlarni yaxshi ko'rasizlar sizlar yoshlar? Kimmi? Tohir Sodiqov yaxshi ko'rarmish. Voy, ko'yningni ko'chasiga qo'tir jo'mashov. Bularni yaxshi ko'rgan san'atkorlarni ashulasini aytib beraman sizlarga. Keragamas shaxlo ko'zlaring. Keragamas sumbil sochlaring. Mo'ylovingiz kerak unga. Ashulada qaray. Navodirlar, navodirlar, bu dardni bedavo derlar. Speed bo'lganmisan? Ilohim umruzo bo'lsin Tohirjon Sodiqov mana shunday yigit. Bular yaxshi ko'radigan san'atkorlarini bilamanman. Dado. Ahvolni qarang, sahar. Normalni boshqa vaqtda eshitib bo'lmaydi ular ashulasi. Voy ko'payib ketdi. Asr, karvon, sorbon, mardikor. Ilgari havaskor ko'p bo'lardi, hozir mardikor ham san'atkor bo'lib ketyapti. Qiliqlari ham g'alati bilan ashula aytganda. Men ayniqsa haligi Abdulaziz Karim mashhurlariga besh ketaman. Shu xalq uchun, shu yurt uchun qurbon bo'laman. Har yili qurbon hayitda poylayman. Qachon bu gapiga javob berar ekan? Ilohim umri uzoq bo'lsin, lekin qo'shiq aytganda qiliqlari yarashib turadi. Xato qildimmi? Otang shuvoqchi bo'lgan bo'ldigim keladi. Siz kulmang, otadan o'tar ekan.
Mana ilhom farmonovni otalari ham san'atkor bo'lgan, lekin ota ham bo'sh vaqtda balg'ovga ko'p borganmi deymanda. Ilhomjon davrada yoki sahnada qo'shiq aytsa, dadasini qandoq baliq ushlaganini ko'rsatib aytadi. Meni dadam mana shunday baliq ushlagan. Yo'q. Mana bunday. Baraka topsin. Aynan. Otasini hurmat qilgan san'atkor kam bo'lmaydi. Uning ustiga opa-singillarimiz xafa bo'lmasin, oxirgi vaqtda ashula aytadigan qiz juvon ko'payib ketdi. Kimni yeri qo'yib yuborsa hammasi ashula aytyapti. Mana Yulduz xonimni boshi omon bo'lsin, bir qo'shiqlari bo'lardi, qanaqa? Qo'rqaman, qo'rqaman, siz yo'qotishdan qo'rqaman. Yo'qotgandan keyin nima deyapti? Tegaman, tegaman, tegaman dedi. Ruslan Sharif xijolat. Nega man, nega man? Nega man dedi. Biz ham chetdan turib ega olaverdik. Birga ashula aytgandan keyin olasan, olasan, olasan dedik. Ashulani qolgan joyidan. Yulduz xonni boshi omon bo'lsin. Bir qo'shig'i bor, juda yoqadi menga. Qanaqa edi haligi? Odammisiz, maymunmisiz, nima edi? Nima qilasiz degan? Xolasiz bilmaysizmi mabodo? Bilmaysiz. Nima nima? Mushtdek go'dak achom-achom qilasiz deyapti. Mushtdek go'dak. Men salday vaqtimda achom-achomni bilmasdim. Chom-chomni bilardim. Haligacha chop-chomni bilmayman. Joni sog' bo'lsa Yulduz xonni ham o'zbek xotin-qizlarining dardini qo'shib qilib aytadi. Qizlarimizning guruhlarining nomi ham ajoyib. Qanaqa edi? Sitora yoqadi sizlarga, voy, menga ham yoqadi sitora. Joni sog' bo'lsin, sho'ring qurg'im. Mana soppa sog' ekan. Telefon qilsam, "Triman" deydi. Sitoraning konsertini ko'rganman. Surxondaryoga borsam, sitoraning qizlari konsertga ketdi. Tumonat odam. Dinov degan shaharda stadionda o'tiribdi xalq. Fevral oyida xalq stadionda o'tirib Sitorani kutib. Sitora bir payt mikroavtobusda kirib keldi. O'zlaridan oldin bir operatori bor ekan, tushib olib panoramasini qo'yib qo'ydi. Ular og'zini qiblatib turar ekan. Hali mana qizim Toshkentcha shevada aytadi. Aldakasim. Rostakasim emas, aldakasim. Sherali Jo'rayev qoyil qilib aytgan qo'shiqdan boshlashdalar, qo'shiq bor-ku. Qayga borsam boshda dupum g'oz yurarman yerda. Buksida tog'lar ko'targan tanti dehqon o'zbegi. Faqat bunaqa qilib aytmadi Sitora. Ha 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 o'zbegim. Ha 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 o'zbegim. O'zbeklik hammasi ha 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 emas. Orasida lari ham bor. Lekin xudoga shukr, Sitorani qizlari baraka topsin, zerikdi shekilli. Haligi tug'om yuvilib qolgani bor-ku. Umr uzoq bo'lsin ilohim. O'shanisi zerikdi shekilli nima deydi? Qani Surxondaryoni qizlari, davay, bir baqirib tashlanglar-chi. Dudu Surxondaryoni qizlari. Erga tegsa shunchalik xursand bo'lmaydi haligi qizlar. Ikkinchisi boshladi haligi. Yoshligida ko'p kasal bo'lgani bor bittasi. Unaqa yuradi. Kulilan kurmavamiz, kulilan. Kalla bormi singlim? Fevral bo'lsa qishi chillasi, xalqi qo'li qayoqda? Uchinchisi boshladi. Qan Surxondaryoni yigitlari, davay sizlar bir baqirib tashlanglar-chi. Dudu Surxondaryoni ham yigitlari sovuq qotganmi bilmayman. Ular baqirgan sari Sitorani yonida 24 ta telexran ekan. Siz kulmang, telexranitel bo'lish oson emas. Alloh xranitel bo'lmagandan keyin telexranitel ham foydasi yo'q. Bu telexranitel ham hammasi go'dali yigitlar. Tosh ko'tarib grinja gimaroy bo'lib qolgan shekilli mana astar qilib. Lekin Sitorani qo'shig'i yoqdi menga. 21-asr bobosi
giyohvandlik balosi haqida qo'shiq aytishdi. Qanaqa edi shu qo'shiq? Qora rangini ham biladi, baraka topsin biladi. Qora qora, qora qora, ishonmasang ochib qara. Qarasangiz, narkomanlar tomiriga ukol qilar ekan. Ikkinaga o'tirib kayf qilar bu xaloyiq. Ikkinaga o'tirib kayf qilib bo'ladimi? Xola! Xola! Umringiz uzoq bo'lsin. Yoshingiz ulug'. 18ga kirgansiz, ko'rinib turibdi. Ayting, xola, ikkinaga o'tirib kayf qilib bo'ladimi, xola? Otam bilan qayoqlarda o'tirib kayf qilmagansizlar, ayting. To'y tomoshalarda deymanda, to'g'rimi xola? Mana onam aytadilar, yaxshi ovqat yesang, shirin suhbat qursang, bu ham kayf, to'g'rimi? Aynanib ketdi onajon. Otaxonim bormilar? Yo'qmilar? Ana ortiqcha kayf ko'rgansizlar xola. Otaxonim ko'rmagan umrni ham sizga qo'shib bersin xola. Sog' bo'ling. Borisga shukr xola. Gapimni eshityapsizmi? Mana onam eshitmayman, quloqim og'ir deydilar. 80ga chiqdilar-da. Quloqim og'ir, qattiq gapir deydilar. Kelinizga pichirlab, ana dollar qani desam, qaysi dollar deydilar. Siz eshityapsizmi gapimni? Ilohim umringlar uzoq bo'lsin. Joningizlar sog' bo'lsin. Men boya Shuhrat Qayumov juda chiroyli gap gapirdi. Sevgi ayolni ko'klam bahorga o'xshatiladi. To'ppa to'g'ri. Lekin erkaklar sizlar xafa bo'lmanglar. Baribir ayol zotini qadriga yetmaymiz. Safardan qaytishimizni intiqib, intizorlik bilan kutadigan kim? Ayol. Bir boyvuchcha ketibdi Rossiyaga biznes qilgani. Hammadan qarz olib ketganlar. Xotin uyda qolgan. Yaxshi ham ota-onasi bor. O'shalar sho'rliklar yordam berishadi. Er Rossiyaga ketgan u qaytadi degan xabar kelib qopti. Xotin erini kutib olishga tayyorgarlik ko'rgan. Qo'ni-qo'shnilardan qarz olib, dasturxon ustiga noz-ne'matlarni qo'ygan. O'g'il-qizlarini ham ota-onasini uyiga jo'natib yuboribdi. Dadasi charchab kelsa chug'ur-chug'ur qilib boshini og'ritib yubormasin deb. O'zlari qizli vaqtda kiygan ko'ylaklarini kiyibdilar. Erim ko'rsa yoshligi esiga tushib ketarmikin deb. To'g'risini aytsam, boshqa ko'ylagi ham qolmagan ekan. Ona sovg'a qilgan zanjirlarni taqibdilar. Yarmiga ip ulangan. Zirangi ham bir poyi bor xalos. Ikkinchi tomoni yo'q. Uni er Rossiyaga olib ketgan zalot qilib. Oxirgi qolgan atirni tomchilariga suv qo'shib o'zlariga sirtibdilar. İyi bo'lsin, zilon kelganu. Sochlarini chiroyli turmaklab erga peshvoz chiqib kutib oldilar. Kepti rossiyalik boyvuchcha. Hamma yoqni barbod bergan. Hech narsa yo'q. Ikkita sharikdan boshqa. Bu sharik ham tepadagisi. Pastdagi rossiyada zavodda bo'lgan. Kepti gunoh. Ayol peshvoz chiqib salom berib, assalomu alaykum desa eram, va alaykum, san kim, man kim. Ichkariga kirib, oynai jahon ro'parasiga yonboshlab, serial ko'ryaptilar. Qanaqa serial ko'ryapmiz hozir? Esmeralda. Ko'z ochib ko'rgan xotini turibdi, ko'r qizni tomosha qilyapti yaramas. Xotin kishini jahli chiqadimi yo'qmi ayting. Bolalarimni ota-onasini uyiga jo'natdi dedim, sanmay qaytib kelding. Joning sog' bo'lsin. Oting nima? Doston. Ellarga doston bugun. Uylanganmisan? Ha. Qadaring. Qadaring, Alloh rozi bo'lsin. Doston. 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 Bolalaring ham bormi? Xudo beraman desa hech gap emas. Endi hozir televizorda ham ob. Televizorlar ham juda obod. 10gacha ko'rsatadi. 10dan keyin o'rgatadi xudo xohlasa.
Ona qornida o'rgangan bo'lsa ajab emas. Er qaramasmish xotiniga. Xotin kishini dili og'riydimi yo'qmi aytinglar. Og'riydi. Hali siz tomosha ko'rgingiz kelib qoldimi? Mana men ko'rsataman sizga tomoshani deb musiqani qo'yib, turmaklagan sochlarini yoyib tashab, erini atrofida aylana boshlabdi. Er qaramasmiş. Nahot ketibdi ayol. Kiygan ko'ylaklarim yoqmadi. Voz kechdim siz uchun shu ko'ylaklardan. Yechim qaratdi. Shunda ham qaramasmiş yaramas ekan. Qarataman o'zim deb xotir. Qarataman. Sho'rlik xo'rligi kelgan xotin. Oxirigacha boramiz. Nechun qo'yibdi? Erini boshiga kiyilib ham qo'y. Shunda ham qaramasdi. Xotin nosa xo'rligi kelgan. Yangi yil archasini atrofida qop ketgan o'g'ilchasini o'ynab yurgan maymun niqobini olib, maskasini yuziga kiyib, erini yoniga boribdi. Kelib sho'rlik yoniga o'tirib, erini tirsagi bilan turtibdi. Dadasi desa eriya, ho. Sho'rlik Rossiyada biznes qilaman deb maskada bostirib kelaverib yuragi qoptimi sho'rlik. O'zini tutib olib xotinini yoniga yaqinlashib voyay voyay voyay. Xotinini jahli chiqib, "Ha? Odam ko'rmaganmisiz?" Ko'rgan malu yalang'och maymunni birinchi marta ko'rdim. Açılıp ketmişsiz. Açılıp gitti mi yaramaz, geçilip gitti. İlahım, erkek ayolige nispeten bir fark bulmasın. Ayol, erkekige nispeten bir fark bulmasın. Eğer ayol kişi baharga okşasa, demek erkek ana şu baharını intikip sağınadigan, hamişe şu baharlı buluşunu haklaydigan aziz insan hesaplanadı ayol kişi için. Ayol kishini shaniga har qancha ulug'vor so'zlarni aytsangiz arziydi. Men ustozlarimiz aytgan bir qo'shiqni aytib bersam maylimi? Aynanib ketdi, Alloh rozi bo'lsin. Ketdi. Kallilarni chayqatib o'tiringlar. Chayqating kallingizni. Har xil chiqib o'rganib qoldinglar-a? Chayqating kallingizni, chayqating, mazza qilinglar. Ota, mazza qiling, aynaning. Soqollaringizdan aynaning. Piru badavlat bo'lib yuring. Sog' bo'ling, boringizga shukr. Alloh rozi bo'lsin. Sizga o'xshab biz ham tabarruk bo'lib yuraylik. Nevaralar bormi? Danagidan mag'zi shirin. Alloh rozi bo'lsin. Odam ato, mama havo. Odam ato, mama havo. Biz o'shalardan bo'ldik paydo. Qo'shig'ingiz aytar.
arvahingiz bulsun rıza. Rıza yay rıza, rıza yay rıza. Kulla hudo, boşla mırza. Sağ olun iyilerim. Nevruz olan mübarek olsun.